O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondining respublikamiz bo'ylab amalga oshirilayotgan ko'rkam mahallam loyihasi Qiziltepa tumanida. Gap shundaki, fondning tuman bo'linmasi hamda Vang'oza mahalla fuqarolari yig'inlari bilan hamkorlikda hududda keng ko'lamli obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari agrotexnik tadbirlar o'tkazildi. Jarayonlardan muxbirimiz xabar qiladi. Ko'klam nafasi kun sayin obodlikka yuz tutayotgan ko'rkam manzillar qiyofasida o'z aksini topmoqda. Mehnatsevar xalqimiz bahor kelishi bilan dala yumushlariga kirishadi. Navoiy viloyatining Qiziltepa tumanida istiqomat qiluvchi hamyurtlarimiz ham allaqachon obodlikni ko'nglidan boshlagan vatandoshlarimiz safida. O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan respublikamiz bo'ylab amalga oshirilayotgan ko'rkam mahalla loyihasi qiziltepaliklarni yanada ruhlantirdi. Fondning tuman bo'limi hamda Vang'oza mahalla fuqarolar yig'ini bilan hamkorlikda keng ko'lamli obodonlashtirish, ko'klam zorlashtirish ishlari agrotexnik tadbirlar olib borildi. Vang'oza mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi aholiga tomorqada mehnat qilib hosil olish hamda o'z ehtiyojlarini qanoatlantirish uchun zarur bo'lgan ko'chatlar yetkazib berildi. O'z navbatida xonadonlardagi bo'sh yer maydonlaridan unumli foydalanish, oila farovonligini ta'minlash, issiqxonalar tashkil etish borasida tavsiyalar berilib, targ'ibot tadbirlari ham amalga oshirildi. Bizning Vang'oza mahalla fuqarolar yig'inida 3560 nafar fuqaro istiqomat qiladi. 7019 ta xonadon mavjud. Kam ta'minlangan, sharoiti og'ir, ijtimoiy himoyaga muhtoj 10 nafar xonadonni o'zimiz devorlarini oqladik. Eng ilg'or tomorqachi, tashabbuskor tomorqachi bir mahalla bir mahsulot tamoyil asosida ish olib boramiz. Tomorqaning daromad manbai ekanligini aholiga yetkazishga xizmat qilgan loyiha doirasida Vang'oza mahalla fuqarolar yig'inidagi 130 dan ortiq xonadonlarda istiqomat qiluvchi fuqarolar holidan xabar olindi. Mazkur xayrli tadbir temir daftarga kiritilgan oilalar sonini kamaytirish, aholining dasturxoni to'kinligini ta'minlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir.